Salom do'stlar, ayni damda biz hozir tamojna yo'lidamiz, Vodilda. Bugun bir dacha yoki bir do'konni reklamasi ketmayapti. Bu yerda hozir qurilish avjida bo'layotgan joylarga pena bloklarni Vodilda ishlab chiqarilayotgan bir joyga keldik. Hozir to'liqroq ma'lumotni sizlarga berib o'tamiz aziz do'stlar. Yo'lda kelayotganingizda ushbu logotip qilib qo'yib qo'yishibdi, pena bloklardan raqamlarni qora qalamda yozilibdi, shuning uchun ko'rinmayapti aziz do'stlar. Manzil shundoqqina tamojnini yo'lida. Ushbu ko'rib turganingizdek pena bloklar hozir ikki xilda chiqarilayotgan, biri katta, biri kichkina, 12,000 va 10,000 summalarda. Ko'rib turganingizdek ushbu kiydiriladigan pena bloklari toza sifatli mahsulotlardan tayyorlangan. Hozirgi kunda 10,000 so'mdan sotishyaptikan, albatta Vodilda. Bular esa kichkinami katta deyiladimi, pena bloklarimiz 12,000 so'mdan kami bor ekan albatta. Ushbu pena bloklarni hozir quritgani tashqariga olib chiqib qo'yishibdi. Yana bir nimaga ahamiyat qilamiz aziz do'stlar, ushbu pena bloklarni mahsulotlarni maksimal darajada qo'shilmasa sinib ketishi, yo'qolanib ketishi mumkin ekan. Albatta tajribaga ega bo'lgan yigitlarimiz hozirgi kunda ushbu pena bloklarni ishlab quyib chiqarishmoqda. Albatta murojaat qilishinglar mumkin. Vodilda chetga chiqib oqtarishga hojat yo'q, endi bemalol kelib murojaat qilishinglar mumkin. Buyurtma berishdan oldin albatta bir hafta yoki 6 kun mobaynida, uzog'i bir hafta oldin murojaat qilib buyurtma berib qo'yar ekansizlar. Chunki oldindan buyurtma berishingizning sababi hozir bu yer yangi ishga tushdi. Yangi ishga tushgan joy albatta sifatli va mustahkam narsalarni barpo etadi deganlaridek, yangilik albatta bu siz uchun poydevor desak adashmaymiz. Mana ko'rib turibsiz, tog'ni yon bag'rida joylashgan ushbu maskanga kelib bemalol pena bloklarni xarid qilishingiz mumkin va onlayn tarzda bularni Telegram tarmoqlari bor, kuzatib borishingiz mumkin. Aynan Telegram tarmoqlarida nimani kuzatamiz degan savol tabiiy holat har bir insonda bo'lishi mumkin. Ushbu pena bloklardan xarid qilingan joylarda qanday qurilishlar bo'layotgani va nimalar kashf etilayotganini kuzatib borishingiz mumkin aziz do'stlar. Unutmang, sifat birinchi o'rinda, siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Ushbu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, murojaat qilib, albatta pena bloklarni xarid qilishingiz mumkin.